Көп қабатлы үйлерді коммунал тізімге дайыр хар бір мәселе ахамиятлы. Шыпқасыз бұндай муамо өз вақтыда ва толық бартараф етілмесе, оның ортадан кейінгілері келіп шыға береді. Агар ахолының тұрмыш шароитіге сәлби тәсір қаладыген, халаватын оладыген муамоларге мұнтасадылар бепарва болып көз юмса чи? Çünkü o'xshash vaziyat Nukus shahridagi Akjagis mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 9-sonli uyda istiqomat qiladigan fuqarolar bilan ro'y berdi. Ular yangi davrga murojaat qilishdi. Muxbirimiz esa vaziyatni yaqindan o'rganishga harakat qildi. Ushbu 2 qavatli uyda 22 ta xonadon egalari istiqomat qilishadi. Ular 2 ta muammo bilan murojaat qilishdi. Birinchisi kanalizatsiya masalasi. Sliflar to'lyapti, uni tez-tezdan tarttiruvga İmkaniyat, jağday şarayatımız jetispeydi negizinde. Sosun bul jerde jetispeygen sebeple salmanın arğa donğa qaray art betine qaray ağızuğa majbur bolduk. Majbur bolma sebebi podvalğa su ketip qaladı. Jazı günü baldarımız oynay almaydı bul jerlerde. 22-ta xonadon chiqindilari uyga yaqin bo'lgan ana shu chuqurga kelib tushadi va shu yerda maxsus transportlar yordamida tortib olinishi kerak. Muammo shundagi uyning tashqarisiga umumiy hojatxona qurib berilgani bilan ayrim xonadonlar uy ichidan ham hojatxonalarni qurib olishgan. Chiqindining o'z vaqtida tortib olinmaganligi esa uning ariqlar bo'ylab uy atrofiga oqib tarqalishiga sabab bo'layapti. Kamera hidni ifoda etish imkoniga ega emas, shunday bo'lsa-da manzara aniq xulosa chiqarishga imkon beradi. Biz bu masala yuzasidan Uyjoy kommunal vazirligi Nukus shahar bo'limi boshlig'iga murojaat qildik va u uy egalariga voqea joyida javob berishini bildirdi. Kanalizatsiya masalasini ol o'zlarining og'iz birishligi bilan ol tarttiradi. Masalı şirket bilan bir ulumalıq yinalış islab masalı hazır 500 so'mdan to'lab o'tgan bo'lsangiz, yo'q 1000 so'mga ko'taring, yo 1500 so'mga ko'taring. Shuytib hammasini o'zingizning bir vazifangiz qilib oling, buni vaqtinda bir tarttirib bering bizlarga. Mana shu munaqa aqbasin deytin bo'lsangiz, ol o'zlaringizning og'iz birishligingiz. Xonadon egalarini qiynayotgan ikkinchi masala uyning yonida qurilishi boshlanib, yillar mobaynida tugallanmay qolib ketgan imoratdir. Mana qurilishda bo'lsa balalar o'ynaydi, ko'rib turibsiz hozir ham, ne? Nechta bala yig'ilib bu yerda basi jarildi, beti jirildi. Endi uning aytadigan yo'q, ne? Süt istilermeme ursadı, sutlasuğa şeken barğan vaqtlar boldı. Ushbu masala yuzasidan turli tashkilotlarga murojaat qilishimizga to'g'ri keldi. Nihoyat qurilish egasi tadbirkor bilan uchrashishga muvaffaq bo'ldik. Ma'lum bo'lishicha ushbu yer maydoni 2015 yilda Nukus shahri hokimi qarori bilan Timur Trans Nukus oilaviy korxonasiga ajratilgan. Tadbirkor o'z pul mablag'lari evaziga birinchi qavatida maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalaridan iborat. Ikkinchi qavati turar joy bo'lishi kerak bo'lgan imoratning qurilish ishlarini boshlagan. Oradan bir yil o'tib shu yerdan tadbirkorga futbol maydonchasi uchun ham yer maydoni ajratilgan va uning ham qurilishi boshlangan, lekin oxiriga yetkazilmagan. Kanalizatsiyani buzsa üstüne chiqarib men qurgan fundamentlerimde bana hükümet karar chiqarib bermedi 2015-16 yılları. Fundamentlerim jarib jiberdi. Odan keyin arada dau janjal boldu. Men arza yazdım prokuraturaga, bütün jaqlarga, milisiyaga. Olar ham kep jaygastırıp ketti, özlerin isteng, oytin, beytin deb qalıp ketti. Toxtab qalganın sebebi biz özümüzdің bar joq aqshamızğa bolduq, maşınımızı sattık, ballarımın kelilerinin Qazaqstanda istep kelgen pullarını istep bolduq. Endi hükümetten biz kredit almay atırbız. A kreditke zalogun joq dep turdı da bizge zalog. Yer kodeksiga muvofiq ajratilgan yer maydoni 2 yil davomida o'zlashtirilmasa chiqarilgan qaror bekor qilinishi kerak. Ushbu qurilishning boshlanganiga esa 5 yil muddat bo'lgan. O'rganishlar davomida aniq bo'ldiki, agar kanalizatsiya masalasini oladigan bo'lsak, har oyda bir marta chiqindilarni tortib olish uchun kamida 10 ta transport qatnovi amalga oshirilishi kerak ekan. Har bir transport qatnovi esa 50 ming so'mga baholanadi. Bundan tashqari uy egalari kredit evaziga sheriklik xizmati tomonidan qurilgan uyning tom qismi, podiy larni ta'mirlash, oynalarni almashtirishga sarflangan xarajatni har oy to'lab borishi kerak. Tabiiyki, ushbu to'lamlarning barchasini to'lash har bir xonadonga osonga tushmaydi. Ikkinchi masalada esa tadbirkor o'z ishini yo'lga qo'yishni, yangi ish o'rinlarini tashkil etishni xohlayapti, lekin uning yetarlicha mablag'i yo'q. Kredit olishning esa hech qanday imkoni topilmayapti. Shunday ekan, har ikki masala bo'yicha ham mutasaddilardan, sektor rahbarlaridan yordam kerak, yo'qsa tadbirkor va aholi o'rtasida kelishmovchilik davom etaveradi. Uy atrofidagi badhit taratayotgan ariq ham oqaveradi. Achinarlisi ana shu manzara shu yerda o'sib kelayotgan kelajagimiz egalarining ham hayot tarziga aylanib qolmoqda. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.